BBC Jahon xizmatining o'zbek tilidagi dasturi Afg'oniston, mintaqa va jahon yangiliklari bilan davom etadi. Internetdagi adresimiz bbcuzbek.com. BBC London. Singlochilar salom, BBC to'lqinlarida navbat Afg'oniston uchun o'zbek tili eshittirishi. Men Feroz Rahimiman. Bugun 29-mizon, panshanba. Dasturimizdagi mavzular: G'o'rmosh tumani Taliban nazorati ostidan chiqarilganini rasmiylar ma'lum qilgan. Logarda o'g'irlangan moyin tozalash xodimlari qo'yib yuborilgan. Hamda Afg'onistonda oddiy aholi o'limini oldini qanday qilib olish mumkin? Bu haftaki so'z sizga ruknida BBC to'lqinlarida. Dasturimiz avvalida jahon va mintaqa yangiliklari bilan hamkasbim Xayrullo Fayz. Marhamat. Rahmat, yana bir bor assalomu alaykum. Xitoy va Tojikiston harbiylari Tojikiston janubiy sharqida o'zlarining qo'shma harbiy mashg'ulotlarini boshlashgan. Afg'oniston bilan bevosita qo'shni tog'li Badaxshon mintaqasida bo'lib o'tayotgan yangi mashqlarga har ikki tomondan 10 mingga yaqin harbiylar, zirhli ulovlar, artilleriya va qiruvchi uchoqlar jalb qilingan. Ayon bo'lishicha, Shitarf harbiy o'quv maydonida kechayotgan mashg'ulotlar shaxsan Tojikiston jumhuriyati raisi Imomali Rahmon rejasi asosida uyushtirilmoqda. Mahalliy rasmiylarning aytishlaricha, Helmand viloyati Kajagi tumanida yuz bergan mayn portlashida bir oiladan 4 kishi qurbon bo'lgan, ulardan 3 nafar ayollar, yana biri norasida go'dak bo'lgan. Helmand hokimligi tarqatgan xabarnomada ayni fojia uchun toliblar mas'ulligiga ishora etilgan. Nodali tumanida o'tkazilgan amaliyotda 5 qurolli muxolif halok bo'lgan, isyonkorlikda ayblanib, yana 10 kishi hibsga olingan. Yana mayn tayyorlanuvchi bir markaz ham vayron qilingan. Lohar viloyatining amniyati maqomlari bundan oldin o'g'irlangan mayn tozalovchi tashkilotlardan birining 20 nafar ishlovchisini qo'yib yuborilganini aytishgan. Ular noma'lum guruh tomonidan o'tgan kun o'g'irlab ketilgan edi. Iroq bosh vaziri Haydar al-Abadiyga ko'ra, Mosuldan IShIDni quvib chiqib, shaharni qayta nazorat ostiga olish amallari rejalanganiga nisbatan jadalroq kechmoqda. Hujumlar jadallashar ekan, Iroq maxsus kuchlari ham janglarga bosh qo'shgani aytilmoqda. Amerika jumhur raisligiga respublikachilardan nomzod Donald Trump jumhur rais saylovlari natijalarini tan olish olmaslikka oid o'z mavqesini ochiqlashdan bosh tortgan. O'zining raqibi demokrat Hillary Clinton bilan achchiq aytishuvida Trump butun saylov tizimi o'ziga qarshi soxtalashtirilgani haqida da'vosini yana takrorlagan. Clinton xonim esa Trumpni Amerika demokrasi an'analarini oyoq osti qilishda ayblagan. Rusiya va Suriya kuchlari Halabdagi amaliyotlarda muvaqqat tanaffus qilishgan. Bu shahardan tinch aholi va isyonkorlarning chiqib ketishiga imkon yaratish uchun qilinmoqda, deyiladi bayonnomada. Rahmat Xayrullo, siz BBC to'lqinlarida jahon va mintaqa yangiliklari bilan tanishdingiz. Siz Londondan BBCni tinglamoqdasiz. Demak, yangiliklarda ham ma'lum bo'lganidek, Afg'oniston shimolidagi Faryob viloyatining G'o'rmosh tumani markazi toliblarning nazoratidan chiqarilgani aytilmoqda. Ayni damda bundan oldin qurolli muxoliflar tomonidan tasarruf etilgan 16 amniyati posta ham qayta Afg'on amniyati kuchlarining ixtiyoriga tushgan. Demak, hozir to'g'ridan to'g'ri biz bilan Faryobdan Skype orqali Faryob viloyati hokimi bog'langan Said Anwar Sodot janoblari dastur bo'yicha biz bilan birga bo'lib keladilar. Demak, G'o'rmoshdagi so'nggi vaziyat haqida, ayniqsa G'o'rmoshdan kelayotgan yangiliklarga ko'ra 170 ga yaqin Taliban usyonkorlari halok bo'lgani aytilmoqda. Aytib o'tganimdek, Faryob viloyatining hokimi Said Anwar Sodot Skype orqali biz bilan aloqada. Said Anwar janoblari, dasturimiz bizga tashrif keltirganingiz uchun katta rahmat. Birinchi o'laroq mana Faryob viloyatining G'o'rmoch tumanida bo'lib o'tayotgan voqealarni bizga bir aytib bersangiz. Tuman kimni qo'lida hozir? Assalomu alaykum. Butun tinglovchilarga salom taqdim qilaman. Faryob viloyatida G'o'rmochda boshlagan amaliyot shanba kuni boshlandi. Qo'mondon qulurdun rahbariyatida va mustaqim Afg'oniston davlat boshqaruvi birinchi
yardımcısı hürmetli Alhaçtırın Abdülrahim dostumla nezaretleri tayyide bu ameliyat şuru bölgen. 2-3 günden beri yolda main faş bölgen idi ve neçen noktada kamin bor idi. Bu kaminde hamması benden kitti ve mainler kurtarıldı. Bu ruz bakhayr faryap nümanı vurmaşını borup tasarruf kıldılar. Vurmaşın şehri hazır devletini kıldılar. O şehirde bir kendeki Urdu milli bor idi, bir karargah bor idi. Bu karargah neçen günden beri vurmaşın sukutundan beri muhasıradaydı. Bu muhasıradan necat verildi. Ve Qormaşlı etrafında bölgen Zamburak degen tapanı üstünde bir postayı mühim var idi. O posta alındı. Hazır Qormaşlı içini telaşı kılıp, uşa buran cöge buran xatar bölse ya buran main bölse, uşalarını telaşı kılıp, indi postalarını istihkam kılıp şunuması da. Bəli, Saydan Umar cənabları, Afganistan Cumhur Reisinin birinci muavini General Abdulrashid Dostum bir neçə kundan buyon o'sha mintaqalarda amaliyot qilyapti. Demek ma'lum bo'lganidek, mana endi agar to'liq tozalansa, undan keyin nima narsa bo'ladi? Chunki bundan oldin ham bir necha marotaba amaliyotlar o'tkazilgan edi, lekin qayta toliblarning huzuri kuchaygan o'sha mintaqada. Siz bilasiz, Afg'onistonda har nuqtasida urush bor. Toliblar bir avomili daxili emas. Bularda xorijdan, chetdan ham bularga yordam berayotgan, bularni sozmonlik qilayotgan katta bir urush bilan. Ya'ni oti qo'yilmagan Pokiston bilan bir g'ayrirasmiy urushda shu hozir Afg'oniston. Va bu amaliyotni hadafi va undan avvalgi amaliyotlarning ham hadafi shuki, toliblarga zarba urilsa, o'sha mintaqada poksozlik bo'lsa. Buki ularni dubora kelganini yo qabul bo'lganiga o'sha uchun bu amaliyot ro'yxatdagi bo'ldi. Bir ehtimol bor edi, shunda bir xabarlar bor edi, mishmishlarki 5-6 oydan keyin endi bahor bilan barobar doishlar bu mintaqalarga joy bilardi. Bu chegara mintaqasi biroz Faryobdan 344 km, 345 km Turkmaniston bilan chegarasi bor. Bu sohada joy bo'lib, O'rta Osiyoni ham notinch qilmoqqa ularning shunda niyati bor va bu sohada katta urushlar boshlaydi. Ular kelmasdan oldin bularga zarba urib, ularning panohgohlari ularni o'sha qarorgohlarini nobud bo'lishi, ularni hayot rahbarisini o'sha tashkilotlarga zarba urish hadafiga yo'lga qo'yilgan bu amaliyot. Mana endi qarang, Faryobni ayni damda Botxistan amaliyotlar bo'lib o'tar ekan, eshitdik. Mana Xo'ja Sabzi Po'sh mintaqasida ham urushlar bo'lgan, go'yoki toliblar hujum qilmoqchi ekan va postalar olingan ekan. Bu haqda tinglovchilarimiz va Facebook ko'ruvchilarimizga so'nggi ma'lumotlarni aytib bersangiz. Bundan 2 hafta oldin Faryobni Vun tumanida yo Vun ulusvorligida shunda toliblarni hujumi bor edi. Boshqa yerlardagi hujumlar taqriban nima bo'ldi? Xunso bo'ldi va toliblarga qattiq zarba vorid bo'ldi. Hozir shu Xo'ja Sabz Po'sh ulusvorligida va yana Pashtunkot ulusvorligini Sarhav sohasida toliblarni tahriki va davlati quvvatlar bilan urushlari bor. Tunon kecha ham urush bo'lgan edi, bir shohroq qismatida bir postaga hujum qilgan edilar va bugun pas amniyatin yurilar u postani dubora qo'lga oldilar. Saydan Umar janoblari, siz dasturimizni mehmonisiz bo'lib turing, biz tinglovchilarga bir boramiz, ularning ba'zi savollari agar bo'lsa Faryob haqida. Birinchi o'rinroq Muhammad Basir Muqimiga boramiz, Jaljon viloyatidan oliy dargoh o'quvchilari. Demak, so'nggi vaziyatni siz kuzatib borgandingiz. Oliy janoblariga biron savolingiz bo'lsa va ayniqsa biron fikringiz bo'lsa, marhamat. تشکر فیروز جان، سیزیان سلام ایتمن و جناب والدیگان سلام ایتمن. دقیقا ویرد والیف و رهبری که یک شیخ دام قلب بلاتل اساسا سیز بلاتل که افغانستان شمال تمالرده دایش تحرکات بولگن و شو دایش اورن آل مسلیو چون بلار اقدام قلب بلاتل و برچه مون سیب که جناب دوستم او داره هر دایم چون اوشه ملت رایی منم حکومت که یول توب کلر و اوله هر دایم ملت آوازه لبک دکیگلر خبری بود که جوزی جانده هم و فاریاب ده هم انخوی هم کته کته همایشلر بوده نه تنها بوده و بیرده استادلر محسلر هم اصلا آماده بوده که قرال آنه و اوشه سربازلرن آلیه باسلر که تایی که ملت آرام بوده و حتی که بلار پیام بارد بودن که آماده بسای و اولا استمده که جوال وریه بارد چون ایتلال که آزر نیرو کفایتی داده
و مردمی نیرو بوده که بسیج بگن جزیان ده هم فاریاب ده هم انخوی ده هم من این مقیم جناب لاره بگن فاریاب ولایت ده این اقصه مقام ولایت نیم فیسبوک صفحه ده هم خبر کلگنه ده گویا که استراری یقین لاره هم بار و وضعیت نه آلدن جلولش چون خنه قدر انق سوال اینگز بارم جناب والی صاحب که فاریاب ده این اقصه من شو تشویش لرنه برطرف ایتش چون بزرگ رفتار لازم کرد که بگو هر دوی مورد ارتباط با آذر که اونچه تشویشی خواهد لیم است اون دوی که ایتاد لرد بزرگ تشکلی بزرگ فقط ساق امان بسیلر رحمت جناب بسیر مقیمیه ده اینده قید اسکایپ که بارم از ولایت حاکم جناب لرگه من سیدنور جناب لره بردن بر کن آلدن برلشکن ملت در تشکیلات افغانستان ده افغانستان ده که جنگ لرده اینقصه سونگی بر نیچه های ایچیده عادی احال تلافات جوده کب بلگنه اید کن یعنی ده بگن که سوسزگر رکن بحث هم منشون ده تلافات لرنه آلدن و آلش قنده قل بولش ممکن ده بایت المخته من این ده فاریاب که این اصلا شو عملیاتلر بولو بوتیاد که آن جایلرده احالی یوق ده بایت الگن منشو غورماشدان ایلا که میمنانی یقیلرده بولگن احال قیرگه کت کن بو جنگلردن قنچه کشه زرر کرگن من بر نرسانی تصدیق را شو اصراری جلسه دیگر نرسامز امنیتی مسئله او چونیم است امنیتمز ده جلسه را روتین چکلده نرمال چکلده بار کتاد ده یخش دستاوردار بار بو اون کتا یوتوب من او غرمارشده تصفیه بریش دیگه دشمن ده ارگه قطق ضربه ایش دیگه و ارگه ماون صاحب اول ریاست جمهوری حرمتلی الهاش سرجان عبدالرشید دوستم ده وزرنه غرمارشگه بار وشه قرارگاه اردوی ملیگه بارش داره قنچه اسکرلگه مورال برب کتاده و مردم گه هم بود استوار کب کتا بر یخش نکاس کلگن بزنه وشه ایغنمز جرسمز استرالی شکل ده منش بیجا بلگن کشیلرگه ملکی انسانلرنه اگر ضرر کرگن بسلا بو اروشلردن جایلردن بیجا بلگن بسلا وشلرگه قند آخرب انسانی کمکلرنه یاردملرنه یتشتریش مقصد ده بزده بخون استرالی جرسمز البته دمک البته شو توقع دستورم شو وقت سوال مخصوصی ندم جمعه معلومات ملکی انسان در اگر آسیب من سوالی زده حال آمدم استراری مای کنزده دمک شو منشو اروشتن قنچه انسان لر ضرر کرگن اکن سونگی اروشتلردن من حاضر اوشالا قیسی وضعیت ده جناب والی سیب سونگی سون اکی های که اروشتلرن و عملیاتلرن نتیجه سیدن 5800 قریب 5800 کشی نما بولیان 5580 کیشی شروع کی جلسامیزگه شو ارقام مطرح بولدی مراجعه قیلگان بیزدا اویمیزدان بجای بولدی دید و بلگه بر قسمیگه کومک یتیشتیرلگان غذایی مواد مندا یکان چیکان اونو بوغدای بو نرسالا بیرلگان بعضلارگه هم غیر غذایی موادلا توزیع بولگان کاتتا بر قسمیگه توزیع بولمگان اوشانی سروی قیلیب انیقلاشتیریب اوشالارگه قاندا قیلیب شو کومکلارنی یتیشتیریش اوچون بیزدا بر رجا و بر برنامه ترتیب بردیک بکن من این قرنگ شو این افسه اینه هم نیستاتی بودسم برلشکن ملتر تشکیلات هم عادی احال تلفاتدن تشویشکه ایکن منش سونگی جنگلرده عادی احالی که قنچه لگ زیان اشتکن ایرم جایلرده ایتلگن گویا که طالبلر اوزه هم عادی احالنه سپر شکل ده اشلتده دیم بو حالتلر شو غرماشده ویا شو جنگلر بولگن سو حالرده بولگن مه؟ غرماشده اروشده اوشه عملیاتتن آلدن چونکه بو مطبوعاتتن رسانه‌لردن خبر برلگینچه اوشه احالی اوشه ساحدن کچ قل گرکن بر کب جایی که چارشنبگه یا اوشه کنجک ساحدرده اروش بولی بودده احالی احالین تلفاتدن بزگه راپور کلمگن لیکن بشقه جایلرده اروشلرده احالیدن بولن سپر صفتده استفاده کلده قریالرنی چگه ویلرنی چه کرد طالبده بران کمیندرده آلمه اوچون یولرگه اروسوالیلرنی یولیگه منشو حالت تا ورش بلگنده نمه بلد یا ایکی من دا بر پولیس یا اسکر بلگنده تخمین قریب یولرگه موترلر ورشلرن ارتسیه خالصه منشو حالت تا تلفات عادی احالیدن تلفات رو تکیر علم من اینده این اقصه افغان اردو کشلره هم ورشلرده اشتراک تاپکن پاید تن اینده شون اقت عادی احالی تلفاتونو آلدنو آلش چون بران انق ریجلر بارمه سزم شو کن ترتیب ده تروب گفلش اصلمش و حق ده؟ منگه بر تا یخشی ریجه که بشقه عملیاتلرگه بول مگن برنمرسه حرمتلی ماون صاحب اول ریاست جمهوری بر امریه صادر کلدلا بر کمیسیون تشکیل بردلا بو کمیسیون ده 5 کشی بار 2 کشی سارنوالردن 1 کشی هم حقوق بشردن 1 کشی جامعه مدنیدن و 1 کشی هم شورای ولایتیدن و اگر بر تخطی بران تا قلسه بو نیروهای مردمیدن یا قوات های مسلحی که عملیاتگه اشتراک کلگن
bular biron joyga biron naqd huquqi bashar bularday bo'lsa yo xudoni xohlasa birdan azor aziyat qilsalar mana shu qo'mita bularni tekshiradi va bu ko'p istiqbol bo'ldi rasonalar va mardim tomonidan istiqbol bo'ldi boshqa amaliyotlarda ham shunday bir tadbirlar olinsa o'sha har kim ehtiyot qiladiki oddiy aholi zarar ko'rmasin deb ya'ni bu amaliyotda hozirgacha davlat tomonidan oddiy aholi zarar ko'rmagan va bu amriyani katta foydasi va natijasi shu bo'ldi. Mana endi bizani ko'pi tinglovchilarimiz sizni suhbatlaringizni tinglab boryaptilar Facebook orqali, ayniqsa ularning asosiy savoli mana endi deylik General Sohib do'stim mintaqalarni tozalattirdi va endi o'sha yerda toliblar yo'q. Bular qaytib kelgandan keyin shu mintaqalar qayta toliblarning qo'liga tushmasligi uchun asosiy reja nimasi deb aytiladi. Sizlar iqdom qilgan, mana endi shu mintaqalarning ham niyatini ta'minlash uchun qo'lga olgan asosiy rejalaringiz yo planlaringiz nima deb so'rayapti? Shu yerda bir narsa bor tahqiq bo'lsa. Chunki amaliyotlardan keyin hamma qaryalarda posta qo'yilmaydi. Bu Foryobni 1750 qaryasi bor. Agar 1750 qishloqda 20 kishidan posta qo'ymoqchi bo'lsangiz, 35 ming kishi polis va bo'lishi kerak tashkilotiga. Bunday emas. Bu amaliyotni maqsadi dushmanga zarba urish va strategik muhim yerlarga o'sha bezlar tashkil berish va undan keyin har qaryaga aholi o'zi talabni to'g'risiga o'shanda mavzi qurib va ularga qarshi urushmoqchi bo'lsa, o'sha kishilar himoyat bo'ladi. Bo'lmasa butun qaryalarga posta qo'yib qaytish emas. Bizning asosiy rejamiz birga dushmanga zarba urish, dushman o'sha planiki. Masalan, 5 oydan keyin, 6 oydan keyin taxmin bo'ladi doishlar. Mana sharq miyonada bilasizki, doishning ustiga qattiq fishorlar bor. Ularga Iroqda, Suriyada, Afg'onistondan ham, o'rda va Pokistondan ham doishlar va nimalar, al-Qoidalar u jo'g'rafiyada yashaydi. Agar fishor kelsa, bular qochib pasena mutmain panoga o'zini Afg'oniston ko'rib bora keladilar. Ba'zi bir xorijiy quvvatlar ham aytdim, Pokistonda aytib o'tdik, Pokistonning istixboroti qo'lidan kelgancha mana shu istiqomatga Shohroy Qaysor Lomon bor. Va yangi oyinda yaqin vaqtda hatto ohan ochiladi. Bular o'sha uchun xohlaydiki, shu yo'lda ochilmasin, Afg'oniston tijoriy iqtisodiy lahozdan dunyoga bog'lanmasin va o'sha Pokistonga va Pokistonning bandariga muhtoj bo'lib qolsin deb. O'sha uchun bu mintaqalarni noam qilishi mumkin edi. Bizda o'sha zaminani bularni qo'lidan olmoq uchun va o'shalarga zaminasozlik qilayotgan, o'shalarga fursat yaratayotgan bu toliblarni, bu terrorist guruhlarni zarba urib, o'ldirib, qarorlarni buzib va o'sha omadaliklarni o'rtadan yiltish maqsadida o'rtaga qo'yilgan bu amaliyotlar. Demak, bir qisqa savolga agar qisqa javob bersangiz, Sodiq Sarvariy aytayaptiki, Maymanani yoshi Foryobni o'zini vaziyati to'liq shaklda peshbinlik qilish juda ham qiyin deydi. Nima qilish kerak deb savol so'rayapti. Agar qisqacha javob bersangiz bo'lsa. Men to'g'ri tushunmadim, ya'ni bu nimadan savollari shuki, ya'ni amniyati nuqtai nazaridan o'zgarib turadi degan. Bu to'g'ri, bu to'g'ri, chunki dushmanning tahriklari Maymana o'sha Afg'onistonda eng strategik muhim joylardan birtasi. Va o'sha uchun toliblar bundan avvalgi marhalalardan ko'rganmiz, shohid bo'lganmizki, burga tahriklari bor. Bunga qarshi shu mardimni o'zini tolibga qarshi davlatni kinoriga to'xtatishi va mana shu mahalliy nirlar borki, mahalliy nirlarni musallab bo'lib, quvoy musallarni qavotga to'xtatishi va bizlar ham bir taqim rejalarni o'sha tashxis qilib, ikmol qilib, postalarimizni tahkim qilib va ularni to'g'risiga qattiq ko'rashib nima qilsak, inshallohki birga zarar yetishtira olmaydi. Ya'ni Maymanani suquti qat'iyan matra emas. Birga addaqal shu lahza ki men siz bilan gapirayotman, mana shu necha joyga kaminda tashlangan, necha joyga masalan shu niroy mardumi o'zlari borib, grup 50, 100, 200 nafarli ba'zi bir nuqtalarga torib kelsa, shularni bir zarba uraylik, kela olmasin deb kamin tashlagan. O'sha uchun unga bunda bir tashvish yo'q, Maymana suqut qilsa, lekin urushni tamoman Maymanadan bitishi Afg'onistonda hamma nuqtasiga ham urush bor. O'shanda bir narsa biroz, ya'ni bunga tamoman xatm bo'ladi, urush birga qolmaydi degan nima bo'lmaydi. Muhim shuki, mana shu iroda bo'lsa, shunda zarba urilsa va rahbar Saidni, Mo'min Saib avval Ilyos Jamburini Foryobga kelishlari ko'p katta bir chans bo'ldi. Ehtimolan kelmasaydilar, Maymanani suquti uchun katta rejalar olib, bulash G'o'rmosh tumanida ba'zi bir sohalarda ko'p katta shunda barnomalar va rejalar qurgan edi. Mana kelganlarim bilan shu amaliyot bilan inshaalloh bu rejalari buziladi.
rahmat Said Anwar Sodot Foryob viloyat hokimi. To'g'ridan to'g'ri Foryobdan biz bilan radio va shunga o'xshash Facebook orqali mehmon bo'lgani uchun sizga katta rahmat deymiz. Siz Londondan BBC'ni tinglamoqdasiz. Dasturimiz davom etadi. Dasturimiz demak oddiy aholi talafotini oldini qanday olish mumkin? Endi esa Muhammad Naim Sirdoshga boramiz Taxor viloyatidan. Mana Taxorda ham ko'pgina urushlar bo'lib o'tgan va oddiy aholi ko'p zarar ko'rgan. Qanaqa tashvishlar bor? Siz bizlarga aytib bersangiz Sirdosh janoblari. Salom sizga va butun siz tinglovchilarga. Oddiy aholini o'limidan, ya'ni jilovqo nimadir undamini olmoq uchun ko'p nimalar bor, rejalar bor. Ya'ni avval shuni aytmoqchi bo'lsakki, Tolibon shu Qunduz viloyatining suqutiga siz shohidsiz. Masalan, shu birinchi posta va ikkinchi posta suqut qilmaydi, uchinchi postadan suqut qiladi Qunduzni nimasi, ya'ni o'z sohagaki uchinchi postadan suqut qiladi. Unda Nosiri va Amirxel qavmlarimizdan yashaydi. Ya'ni u madam nima desam, shu Tolibonni uylariga joy beradi. Keyin buni nimada shu Tolibon va afg'on kuchlari orasiga bo'lgan urushda bunda ko'rgan tabiiyki talafot ko'radilar. Ya'ni buni jilovini olmoq uchun eng yaxshi shuki o'sha qavmlarimiz yoki shu mahalga, o'sha mantiqaga yashaydi, ularga joy bermasligi kerak. Va joy beri tabiiyki oddiy mulklarga talafot etsa. Rahmat Muhammad Naim Sirdosh janoblari edi. Endi esa Kobuldan Muhammad Sharif Sharif janoblariga boramiz. Sharifiy janoblari, mana Afg'onistonda demak Birlashgan Millatlar Tashkilotining aytishicha aksariyati talafotlar urushlar tufayli bo'ladi va go'yoki ko'plari ham toliblarni tomonidan amalga oshiriladi deydi. Sizning nazaringizda mana shunday bir vaziyatni oldini olish uchun nima qilish kerak bo'ladi? Birinchidan sizga va ishtirokchilarga e'tiromimni taqdim qilaman. Qisqa so'z bilan aytayki, hech bir urushda alvo taqsim bo'lmaydi, balki tupangni og'zidan ham mana bu taxtadona chiqmaydi. Tiyan yerda halok etadi. Bahotir izniki urushda ilday olinsa, o'shandayki taqxorli do'stuz aytdi, aholi bir yaxshi tahdobiy harakat qilmoqlari kerak, o'zlarini udan o'zlari dipo qilib begona kishilarki ularni yanchilishiga savol bo'ladi, ularni ildayin olmoq kerak to ularni mantiqasida faoliyat etmasa. Misolchun Anxoy mardimi, Maymana mardimi, bir tedod tumanlar Sarpul mardimi shundoq o'zlaridan dipo uchun shuni tajriba qildilarki, boshqa begonalarni qo'ymadilar, o'zlaridan dipo qildi, talafotlari qolmadi. Yetolar Afg'onistonda har kungida shundoq mardim tursa, u o'zlarini o'limini ildan olish uchun o'zlaridan difoi xudi yo mulkdan difo qiladigan yurak qo'yadigan yigitlarini dushmanni yo qarshisiga tarbiya qilsalar. Muhammad Sharif Sharifiy janoblari edi. Demak, eslatib o'taman, Birlashgan Millatlar Tashkilotining so'nggi hisobotiga ko'ra 9000 ga yaqin oddiy aholi talafoti qayd etilgan, jumladan 2500 kishi o'tgan 9 oyda Afg'onistonning turli mintaqalarida to'g'ridan to'g'ri mana shu janglarda halok bo'lgan. Demak, asosiy savol bu oddiy aholi talafotini qanday olish mumkin va ayniqsa Afg'oniston hukumatining mas'uliyati bu to'g'ridan nima? Biz endi esa Muborak Shoga boramiz. Muborak Sho, siz bu haqda nima deb o'ylaysiz? Sizni oddiy aholi talafoti sonini ko'payib borishi o'tgan yillarga qaraganda tashvishga solami? Assalomu alaykum, salom o'zingizga, salom amma shinonda shu radio bizchaga. Amalangizga salom taqdim etamiz va shu nigoranlig'iki ahali mardim va shu mardim mulki ko'pdan ko'p zarar yetganlar mana shu Qunduz viloyatiga, hamchinam Foryob viloyatiga, shu Jozjon viloyatiga shu zarar yetgan nafarlar ham mardimdi, ko'p benihoyat zarar yetgan u mana shu Qunduzni shahriga zaxmiy shahid bo'lganlar ko'p. Nihoyat ko'pdir, g'arib mardim bechora ko'p nima qan. Bu meni nazarimda shu aholi mardimiki olmadim shu talafot yetkazadi. Masalan, bir otasi talafot shahid bo'ladilar, avlodlari besarparast, besarnavish qoladilar.
bundan keyin shu avlodiki ta umri 80 umri 80 yosh bo'lsa shu 80 yosh shiga besavod besarnavish deb program bebarnoma qiladilar. Shu 80 yoshga chein ham to umr oxiriga chein bir majbur bir razanlik qilsa maktab o'qimaydi, sarpchuns besarparast qilarlar, maktab o'qilmaydi. Ustiga besarnavish qolib ko'cha va bozorga mana shu lavbola yakkadagarlik qilsa yo'q, inki yo'lda ursa yoki borib ma'dumni uyini o'g'irlasa nima qilsa. Ya'ni darhaqiqat bu oddiy aholi talafoti ustidagi ta'sirlar haqida gap ketyapti. Demak, Muborakshoh janoblari edi, sizga rahmat. Endi esa Muhammad Rahim Qorizoda janoblariga boramiz Kobuldan. Mana endi Afg'oniston hukumatining mas'uliyati bu oddiy aholi o'limini oldini olish uchun nima deb o'ylaysiz? Bale, Qorizoda janoblari, meni sesimda eshitasizmi? Muhibur Rahmon Qorizoda deyman. Bale, sir, men Muhibur Rahmon Qorizoda Kobuldan. Afg'oniston hukumatining mas'uliyati oddiy aholi talafotini oldini olish uchun nima endi? Birinchidan sizga yordamchilaringizga va radio dasturini tinglab turgan sizlarga salomlarimni taqdim qilaman. Ki vaqtimizdan qam qoldan shuning uchun qisqa aytishimiz kerak yo'qa necha mavzular bor-yo'qlarga ishora qilib aslo mavzuga kelsa kerak. Demak, Muhibur Rahmon janoblari eslatib, bale, Muhibur Rahmon janoblari eslatib o'taman, dasturimiz radioda tugaydi, lekin so'z sizga ruqni Facebook orqali davom topadi. Siz fikringizga qaytib kelishimiz mumkin, lekin hozir qisqacha ayting fikringizni. Yana sizga qaytib kelamiz. Shu amniyatni olish uchun tinchlik keltirish uchun shu aholi kishilarga o'lib ketadi, shuni amniyatni keltirish uchun mana shu jangdan so'ng do'stim raisligim o'rda birinchi o'rinbosarlari iqdom qilib hormatga muborak mina faqa tavsiya qildilar. Shu o'zi bir katta marhumga bir ruhiya berdi, shu davlat kuchlariga va marhumni zehniyatiga o'xshaga fikriga bu bir katta ruhiya dedi. Agar boshqa davlatlar ham, boshqa boshliqlar ham, boshqa rahbarlar ham shularni qadamlarini va shularni fikrlarini, shularni qilgan ishlarini harakat qilib ketsalar, bu hatman oromchilik keladiyu mana shu aholi kishilar o'lmaydi. Qorizoda janoblari, bale, Qorizoda janoblari sizga past qaytib kelamiz. Siz hatto turing, chunki biroz sesingiz ham to'g'ri kelmayapti. Endi esa Basir Bekzodga boramiz Turkiyadan, biz bilan Skype orqali aloqada. Bekzod janoblari, mana endi oddiy aholi talafotini oldini olish uchun asosiy mas'uliyat kimni zimmasiga? Assalomu alaykum. Salom sizlarga. Aholi talafotini zimmasi davlatni qo'liga bo'ladi. Nimaki davlat ularga barnoma qurish uchun bo'yat ularga barnoma iqtisodi bo'lsa, zerbinoiy barnomalari bo'lsa, zerbinoiy barnoma ularni ishga mashg'ul qiladi. U uchun toliblarni hadafi shuki, faqat dahshat va ashad xalq qilsa, dahshat va ashad xalq qiladilar. U uchun bularni barnomalari bo'lsa-ki, to'g'ri toliblarni sarbozgilikdan qata qilsa, u uchun mardim bekorlikdan va bebarnomalikdan bu uchun toliblarga boradilar va arbaki sarbozlar ham bu boraga naqshlari ko'p. Mana endi sizning nazaringizga oddiy aholini aholi o'zi nima qila oladi? Masalan, qandaydir biron joyga urush bo'lsa, qanaqa qilib mana endi talafot ishiga kirmaslik uchun nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Uni davlat bo'yat bir joyga hamla qiladi. Davlat bo'yat aytsa, peshos-pesh ularga aytsa-ki, sizlar buradan bo'yat nima qilsangizlar, bu yerdan bo'yat chiqsangizlar, davlat ularga zaminani masoyit qilsa-ki, u yerdan chiqsa, yo'q ana shunday bir ishlarni davlat bo'yat zimmador bo'lsa ularni haqqiga. Rahmat Basir Bekzod edi. Siz Londondan BBC'ni radio to'lqinlarida va shunga o'xshash Facebook safamizda ham jonli ravishda tomosha qilib boryapsiz. Demak, bu Facebook safamizda ham
ham fikr qoldiradiganlar juda ham ko'p, ayniqsa Kozim Aminiy va shunga o'xshash Shoib Oli, hammasi ham Afg'onistonda oddiy aholi talafoti va ayniqsa Foryobda bo'lib o'tayotgan so'nggi voqealardan fikr bildiryapti. Demak, dasturimiz eslatib o'taman radio to'lqinlarida shu yerda nihoyat topadi, lekin Facebook orqali jonli ravishda dasturimizni davom beramiz. Siz Londondan BBC'ni tinglamoqdasiz. Radio to'lqinlarimizda kelasi kunlarda uchrashamiz, lekin eslatib o'taman Facebook safhamizda dasturimiz davom topadi. Orqali bizani ovozimiz va shunga o'xshash tasvirimizni ko'rayotgan tinglovchilarimizga qaytadan salom taqdim qilamiz. Endi esa mavzumiz Afg'onistonda oddiy aholi o'limi va talafosini qanday olish mumkin va qanday kamaytirish mumkin. O'tgan yillarga qaraganda juda ham ko'p ekan. Endi qayta Muhibbur Rahmon Qorizoda janoblariga boramiz Kobuldan. Qorizoda janoblari, demak, fikrlaringizga davom bersangiz, qisqacha o'z fikringizni aytsangiz. Rasiga yana bir salomni taqdim qilaman. Shu amniyat keltirish uchun, ya'niki shu aholi ko'chalarida shu hodisadan ayirib va ular qanday amniyatga yashashi uchun meni fikrimcha bir uch yo'l bor. Albatta, shuni boyib aytsam va bundan ilgariroq bir gapi degani aytsamki, shu Amerikani kuchlarining umumiy farmondisi Afg'onistonda Jon Kendall necha vaqt ilgari aytgan ediki, nosimchiliklar 70% boisi tut rahbariyatligi yo'q. Agar shunday rahbariyatligi yo'qligi davom etib ketsa, bundan ko'ra yomonroq bo'ladi degan edi. Va shunday Amerikani shu raisi ahamiyatli ham bir konferensiyada aytgan ediki, Afg'oniston holati ko'p bo'hron holatga, hatto bu agar shu raqamga ketib bo'lsa imkoni borki bu kurata bo'lmasa degan edi. Bu gaplariga o'zim qaraydi vaqtiki shu Afg'oniston bilan kelishuvnomani imzo qildi bo'lasi amniyat uchun Amerika aytib berdiki, men amniyatni Afg'onistonga keltiraman deb. Bular hech qanday bir amal o'zlaridan ko'rsatmadi va Afg'oniston raislari yoki boshliqlari ham hech qanday bir e'tiroz qilmagandilar. Va shunday hikmatlar bilan ham kelishuvnomani imzo qildilar va va'da qildiki, men amniyat Afg'onistonga keltiraman dedi. Unga ham kelishuvnoma imzo bo'lgandan keyin ham hodisalar ko'proq bo'lib ketdi. Hech kim ham ko'ramadiki, men aytib edimki, men amniyat keltiraman deb va amniyat keltirish vaqti to'xtasin, bu ko'p bo'lib ketdi deb hech kim ko'ramadi. Shuning uchun agar bir raqam davlat ko'ramasa va xususan ulkiy yerga kiyisini qamab qo'ygan, qanday kiyisini chiqarmagan bu idoralarga, agar kelishuvnomalar shunday beamal qolib ketay desa, bundan ko'payishi kerak. Meni uch yo'lniki ilgariroq men sizga aytdim. Birinchisi, shu yerdagi shu toliblarni boshliqlari bilan kelishuvlari kerak mana shu davlatni. Albatta, shu amerikani yoki hikmatyorni kelishuvi deb bo'lmasa ki, ular faqat yo'qsa u amalda tushirmasa. Juda ham yaxshi. Demak, bo'ladi. Ular yo'qsa ki, Qorizoda janoblari, demak, vaqtimizni oz bo'lgani uchun, demak, boshqa do'stlar ham bor, ularga ham fikr navbati beramiz. Endi esa Muhammad Vafo Ansoriyga boramiz. Ansoriy janoblari, mana siz o'zingiz shunaqa urushlar o'rtasiga qolgan ekansiz, bizlarga hikoyangizni aytib bersangiz. Oddiy aholi talafoti deymiz, mana endi shu urushlardan azob chekkan yo talafot ko'rganlarning hikoyasi qanday, siz qanaqa bo'ldi hodisani tinglovchilarimiz va shunga o'xshash ko'ruvchilarimiz bilan o'rtoqlashsangiz. Ulug' Tengri taolo oti bilan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hammangizga salomni taqdim etib, men Sarpil viloyatidan bo'laman. Sarpil viloyatida Sanchoyrak ulusvorligida ko'pdan ko'p urushlar shurullar davom topadi va davom topmoqda. Bu urushda qirg'izlar, o'zbeklardan va hazora va pashtunlardan juda shuhamlardan ko'pdan ko'p talafot beradi va bu mardum mana shu talablar. Siz o'zingiz, bale, Vafo janoblar, siz o'zingizni hikoyangizni aytsangiz, siz qanaqa urushlarda qolgan edingiz? Sizga yetgan talafotlar nimadan bo'lgan? Oila a'zoingizga ham ta'sir etgan ekan, shundaymi? Ha, bu oilada bizni bir abamizni qizi namozlar paytida urush bo'lib qoldi, shu paytda jom shahodatni eshitdi.
Ya'ni mana sizlar shu talafotlardan zarar ko'rgan oilalar jamigasiz. Mana endi qanaqa oilangizni ichiga kimni ko'proq sababchi qilib ko'rsatyapsizlar? Ya'ni o'sha kim sabab bo'ldi o'limga deb biron paytlarga gaplashasizlarmi? Nima qilinishi kerak edi bir kishining o'limi oldi olinishi kerak deb? Bu urushda sabab bo'lgan o'sha arbakilar va toliblar bo'lib qoldi o'rtaga. Bu namozasir paytida bilan urushni boshladi. Bu namozasir paytida shu voqea ro'y berdi. Endi qanchalik mana endi siz o'zingiz o'sha mintaqaga kangiz mana zarar ko'rgansiz. Keyin qaytib so'ramandingizlami nima uchun ehtiyot bo'lmaydi urush paytida talafotlarni oldini olish uchun deb? Yoki ehtiyot bormi o'zi? Ehtiyot bor edi, ular shu osmonga qaratib tufaynarini otib, marmilarini otaverdi. Hazoy kelib diga ko'pdan ko'p nega talafot ko'proq bo'lib qoldi. Mana endi o'zingiz zarar ko'rgan bir oila o'laroq nima talabingiz bor? Mana shunday talafotlarni oldini olish uchun nima qilinishi kerak? Kim qilishi kerak? Buni Afg'oniston rais jumhuri Ashraf Ghani qilishi kerak. Bir birinchi bo'limni Afg'oniston rahbari Abdurashid Do'stumning qilgan ishlari bilan bir ish boshlab bormaydi, ammo u birinchi bo'limni qaror topgan Abdurashid Do'stum har ish qilaman dedi, ammo mutaassifona rais jumhurimiz ijoza bermaydi. Buni o'zi o'z boshlig'i bilan boradi, ko'p joylar bilan bir insonni qilgan ish bilan bir joyga bormaydi gap. Rahmat Ansoriy janoblari edi. Endi esa Skype orqali Ahmad Rashid Rashod janoblariga boramiz. Ular Foriyob oliy dargohlarining xususiy oliy dargohining boshlig'i va shunga o'xshash Afg'oniston vaziyatini yaqindan kuzatib kelganlardan biri. Mana siz ko'pi tinglovchilarimizning bahslarini tingladingiz. Aksar joyda ko'rilishcha behtiyotlik ham sabab bo'ladi oddiy aholi talafotini olish. Mana hisob kitoblarga ko'ra o'tgan yillarga qaraganda ko'paygan. Sizning nazaringizga bu o'zi qanchalik tashvishga sazovor bo'lgan bir narsa? Xo'p, salom arz adab qilaman sizlarga radio va televizionlarda va o'zingizga. Albatta, hozir oxirgi yillarga Afg'onistonga jang ko'p talafot urdi degani bir tasdiqki, jang zamini bo'lgan, ko'proq yaxan-bexan qishloqlarga shaharlarga jang o'rtaga kelgan va dalil birtasi ki istifoda shu salohay g'ayr daqiq, ya'ni daqiqsiz salola undan istifoda bilamiz. Havoni ki bamdisti bular roket bilan bu salohay g'ayr daqiq yot musammo bo'ladi. Bu uchun bular ko'proq nima ketgan talafot o'rtaga kelgan va davlat oxirgi yillarga ko'proq toliblarni sul bo'lishdan ki Pokiston vasilasi bilan nima bo'lgan, umidsiz bo'lgan, bu uchun bir jiddiy voqinishni o'zidan ko'rsatgan uchun jiddiy jangni o'rtaga keltirgan uchun bular omil bo'lganki taqriban 18% nima bo'lgan talafot ko'proq bo'lgan. Va albatta buni ro'yi halli buki jami baynal milali ko'proq toliblar va kishvaroy kuni homisida ularda homisida fishor ustiga ketirsa va fahmat jang va taktik jangda urdi milliy va arbakalar ko'proq qilsa ko'proq bois bo'lmasa ki mulki va mardum talafot qilsa bo'lsa va bir taqviyat sulh proses sulhga ko'proq ham o'sha kishvaroy daxil misli Pokiston, Eron va katta kishvaroylar misli Rossiya va Hindu Amerika bad jiddiro o'rtaga olsa va ko'proq bu masalalar bois bo'lgan ki va ro'y hali shu bad talafot o'rtadan kam bo'lsa va jang Afg'onistonga birozroq kamroq bo'lsa. Lekin mana endi u paytgacha, lekin hozirgacha asosiy savol bu yerda talafot ko'payib ketyapti. Insonlar o'lyapti. Ham Afg'oniston hukumatining sababidan, ya'ni askarlar sababidan mana eshitdingiz, tinglovchimiz harbakilar osmonga qarab o'q otayotgan paytda yaqin oila a'zosini qo'ldan bergan. Lekin aksariyat ko'proq talafotlar esa toliblar tomonidan bo'ladi. Masalan, xudkush hujumlarda, bunday bir holatlarda. Lekin mana bu o'zi katta bir tashvishga sazovor bir narsa emasmi? Bəli, sazovar. Və bunun payomlari biləsin, bir işkarki bejiga, bir mamlakat içiga bejojlar ko'proq bo'ladi, joydan xijoyatlar va hammasi mohojirat ki bir Yevropa un dod qilib dod uradi ki bir masala mohojirat bir prosi ko'p qatin bayramlari bo'lgan. Mana shu payomadi bor va boshqa iqtisodiy masalaga ko'proq mana shu hozir men Wall Street ham gaplarga qo'shilaman bir miqdor shimoli Afg'oniston shimoli Afg'oniston iqtisodi uchun bir muhim mantiqa bo'lib va bu Yevropa va boshqa o'lkalarga
vasil bo'lmoq uchun bir proje iqtisodiy 1 yil ilgari boshlandi va bu bundan sabab ko'proq Afg'oniston shimoli mantiqalariga turizmni hujumi va o'sha mamlakatlar ki tilamaydi Afg'oniston oyoq ustiga qolsa, to'xtasa, o'shaning uchun amaliyotini nima qilgan. Men muxolifman, Afg'oniston bir kishvar faqir deyilmaydi, darolki 3 trillion dollarlik buni manbalari bor. Hozir 2 barobar Amerikani puli hozir xud Afg'onistonni madanlariga nima qilgan. Agar bu Afg'oniston orom bo'lgan suratga taban bu Osiyoga to'xtagan, eng manfaatli Chin, Hind o'rtada yo Rossiya qolga ketiradi nisbat bilan Amerika nazar va masofat yo'qligan uchun. Bu uchun ko'proq Afg'onistonda maxsan shamolda noamn bo'lishi masala daxiliy emaski, to'rtta jihodgar yo Tolib yo ikki davlat yo Arbaki o'rtaga ketirgan bo'lsa, bu masala baynalmilarki ko'proq agar Rossiya va Amerikani mushkullari bir miqdor hal bo'lsa, bizga ham mumkin mushkulimiz halroq bo'lsa, agar qancha ikki shiddat topsa kush qiladilarki o'z o'lkalariga yaqinlashmay bir o'lkani misli Suriya va Afg'oniston va Iroq bu joylarda ozmoyishgohi va silov qudrati tutsalar. Bu katta bir tashvish, na tanho Afg'oniston uchun balki O'zbekiston, Turkmaniston, Qirg'iziston, Qozog'iston uchun mana bu Osiyo mena uchun katta bir tashvish o'rtaga keltirgan. Rahmat. O'shandek janob Momusayev avval rahbari jumshimli Islom Afg'oniston aytdilarki 7000 doish qarorni jo'boja bo'lsa, ya'ni bu bag'atdan hatto Rossiya ham nigaronlik qilgan. Bu masala oddiy emas, masala. Rahmat Rishod janoblari edi. Demak, so'zingizni kesganim uchun uzr. Boshqa tinglovchilarga ham boramiz. Endi esa Afg'oniston shimolidan Foryob viloyatidan xonim Najloga boramiz. Siz bizlarga o'z tajribangizni o'rtoqlashing. Nimalar bo'lib o'tgan? Mana siz o'zingiz ham urushlarda o'rtasiga qolgan ekansiz, go'yoki talafotlar ham bor ekan, zarar ham yetgan. Rahmat janoblari, birinchidan salom sizga va barcha ishtirokchilarga. Shu talafot jarayonida, yoshu jang jarayonida qolgan uchun uch kun o'zimiz bassa masallar qunduzdaymiz. Ya'ni shu jang yo urush 11 va 5-dan shuru bo'lgan to 3 yetagacha shadid topgan va 9-lagacha nihoyatan shadid bo'lgan va bo'lga xushbaxtona shu xotinlar yo qizlar uchun bir panoh degan bir shaxsi bir yaxshi nikoh shaxslari janobi Haydat ustod janoblari bizani olib bordilar. Taqriban 3 ro'z o'rgaydi biz va undan so'ng bir ozcha yo'l ochilgan suratiga, ya'ni dar majmu go'sha atrofida toliblarni qo'lga tushgan ozcha urush orom bo'lgan so'ng Foryob tarafida harakat qilish uchun Bag'on yo'liga chishmi sherga qolib jangda urushga nihoyatan ozcha o'zim zaxmi bo'lgan edim. Nima bo'lgan edi o'zingizga? Biz taqriban soat 9 bajida harakat qildimiz va ko'p mushkulot bilan yo'l sarakoy qiz va basta edi va biz bir ajoyib g'aroyib yo'llardan ke nihoyatan o'rdan o'tish o'zi mag'z bilan bir muqobla qilish edi. O'rdan o'tdimiz va taqriban soat 1 baja eshitdi biz Bag'longa Chishma sherga edi bizga o'sha yerdan Irhoy amniyatining ustiga bu toliblar hamla qildilar ko'rga bizani motorimizga shisha tegdi u jarohat ko'targan kishi o'zim edim va oyoqdan va hamchinon qo'ldan bir esa ko'zga ozcha va ko'p mushkulot bilan qilolni bizga to mazor sharifgacha o'zimizni eshittirsamiz. Oilangiz haqida ayting, mana endi qarang, oilangiz haqida ayting, sizlar mana shu urush paytida o'sha yerga bo'lganda qanchalik tashvish ularga paydo bo'lgan, nima qanaqa fikrlar bo'lgan o'sha paytda? Endi tabiiy vaqti ki bir oila sinfda a'zosi va ham javon qizlardan bu sharoitda mushkulga ta'sir uchun bir viloyat nomiga va ham majbur holatga bo'lsa, tabiiyki tamom o'sha oila a'zolari emas, balki o'sha qam hech, balki o'sha viloyatdagi insonlar hammasi tashvishga bo'lgan edi. Shu ustidagi biz jang ichiga qolgan edi. Biz oila a'zolari xaslan orom emas edilar va biz ham ulam taqriban biz ham 18 kishi qizlardan edi bizga o'rga mujarrad qizlardan, ya'ni tanokaski biz ham ulam bor edi o'rga Hoji Said hayrat edilar va nihoyatan borishlarga xursand bizga shu 3 kun paytida bizadan har lahozdan himoyat qilib va safanolik qilib bizani to shu Foryobga yetishtirdilar. Mana endi siz ayniqsa mana oddiy aholi talafoti haqida so'z kelganda, siz ko'proq shu bo'lib o'tgan voqealarda kimni sababchi qilib ko'rasiz va kim mana shunday bir vaziyatga tushmasligingiz uchun nima qilinishi kerak edi? Kimlar mas'ul deb o'ylaysiz va nima qilishlari kerak deb o'ylaysiz?
رحمت محصول خو طبیعی همگه معلوم بو کلوزه دوم دفعه سقوطه ده و بو بار سقوطه که عین شایده حال وزو میدم بر سقوط متعجب کننده ده یعنی وشه کیچه یا وشه ایفه تایمنام که تقریبا ساعتهای توقز و جا کندوز واقعا سقوط که بید اما رسانه لگه ایت بو میده چون که وشه دوره دیگن یا سرچک دیگن وشه ایسرگه که بزنه لیلی بزیده وشه ایسه کاملا محصره بول بیده که بزد چه ببست بو لخوزه بیفرده بو دا ایتالا من که بو دفعه سقوط بر سقوط فروشی ده اینم شو کتکالان خول باریده اینم وشه سیاست سرد افغانستانگه اینم تطبیق بلگنیده مونه دلونه آلش یا آردونه آلش بر عادی احالی مردم که کیچه وی قیده دلونه قولدن هیچ مکیل میده تا خبرم این مثل که همچه بر واقع رخ بیرده او پایته نمکرش گره هیچ مکردن کل میده بول حاضر می نیتال من که فقط وشه سیاست مدارلو و وشش خواست که دستگه قرار دیدن اگر اوزدانلار بیدار گل پالگم بوسه حداقل تمام زرارده که بروز اخالی ساده مردم گورده مردم عام گورده تلفات کوزه منم کور من با که من داول نگه راکت چوشکن که بر یختن طالب ورده بر یختن امنیت ورده و بوریلار وش روز تو روز قالگن وشا اطراف که بزا باریده بس بلحازن همه تلفات مردم عام بیرده من دلونه آلش که را اینم شو دولت ناکاران اهالی ناچار دیسیز یعنی اهالی هیچ قنده کلدن کلدگن بریشیاخ و تقدرگ تن بریش کرک شون دایم؟ این او پایته که تمام چهار طرف روش بوسه آتش بس بوسه او پایته که وزیز ناآگاه بولسه اید و تمام اولای سکوت کلگن بولسه پس در احالی سادنه کلگن نمکیلد قیر گیتشو بارش چهار طرف نن بلندن نیروهای هوایی ورسه و زمیدن هم طالبله و ویلگه کرگن بولسه بوله حاضر هیچ بر نسه کلگه ایمست rahmat demak xonim najlo edi o'z tajribalarini biz bilan o'rtoqlashdilar mana endi fazil o'rozga boramiz fazilxon mana endi siz o'zingiz Faryob viloyatidasiz noamnligi belli masalan ertak bilan uydan chiqib ishga borayotgan payt yoki oddiy hayotga borayotgan payti tashvishdamisiz mana meni hayotim qanaqa bo'ladi talafotlarga bir bo'lishim mumkin degan bunaqa bir bechoralik nochorlik holati ro'y beradimi avvalan sizga va bibisi oilasiga hammalaringizga salomni taqdim qilaman bu taban belli bir narsaki man bu yo'l tomonda hamisha mushkulotim bor o'zimga oqinaga ishlayman va ketish kelish nimasidan bu yerga ko'p mushkul bo'ladi masalan man kech bundan boqa bir ikki hafta oldin man kokomni shu yerga qo'ldan berganman anamurod qo'mondon deydi yakka o'zi shu yerga kaminga tushib yo'lda toliblar tomonidan halok etildi shahid bo'ldi ya'ni bu ko'p bir mutaassir qiladi insonni va ruhiyat tomonidan ham nardaysa bizlarni sifrga tushiradi endi bu yerga mani aytishim shuki afg'onistonga umuman shu narsalarni bo'lishi yo mardimni bu yerga o'lishi nimasini o'rtasiga bu yerga ba'zi bir sabablar bor masalan bu yerga eng muhim omil sabablardan bittasi bu yerga pokistondir ya'ni toliblar atman bir tomondan himoya bo'lmasa bu imkoni yo'qki bu raqam bir kuchga sohib bo'lsa to'g'ri emasmi mana endi meni asosiy savol endi albatta endi qoladi talafot oddiy aholi talafoti masalasiga mana endi o'zingiz o'sha yerda yashayotgan joyda odamlar nima deb o'ylaydi agar biron joyga masalan janglardan talaf ko'rsa masalan davlat askarlari bo'lsinmi yo arbakilar bo'lsinmi biroz ehtiyot qilishlari kerakmi yoki oldindan ogoh berish kerakmi talafotlarni ozaltirish uchun endi bu yerga mani fikrimga talafotni ozaltirish uchun ba'zi bir masalalar bo'lishi kerak avvalanki bu yerga muqassir davlatdir chunki davlatni o'z ichida ba'zi bir ashxos avlod borki hozir ham tolibni himoya qiladi ikkilamchi ham davlatni ikkilamchi ishtibosi ishi shuki shu mantaqalarga ta'limni yo zerbinoyi yo zaminai korni bu yerga musoyat qila olmaydilar ho'p bu yerga bu ma'lumdorki sora bu narsalar bo'lmagan suratiga mardimni zehni u fikri boshqa narsalarga ketadi o'sha uchun davlat bu yerga muqassirdir ikkilamchidan ham mardimni ba'zi bir mardimlar ba'zi bir qariyalarki masalan shu hozirgacha ham toliblardan himoya qilib keladi bularni o'zlari ham muqassir ko'proq hatto talafot yeyotgan ashxos afrodiki masalan sizlar aytasizlar o'ladi u nima bo'ladi bular hammasi shu tolibni himoya qilayotgan ba'zi bir qariya qariyajotlardan shunday nimasi yuz beradi man sizga bir misol beraman
Toliblar masalan kelgani masalan 10 yil, ya'ni qudratga kelgani 10 yil bo'libdi. Keyin behi bashadat qudrat kelgan bular. 10 yildan beri Davlat Obodni, Davlat Obod Kufariya viloyatini Davlat Obod atrofini Quraysh qariyasi qaysi bir 10 yilgacha tolib bir mardin bo'libmi yoki shu qariya tolibni qo'liga o'tibmi? Bo'rga nima kerak? Bo'rga avvalan mardin bo'yat ehsosotga minishi kerak. Mardinga hech ehsosot qo'ygan yo'q. Shu qariya Qurayshga tolman eshitganim yo'qki bir nafar o'lgan bo'lsa u yoki shu qariya bir urush bo'lgan bo'lsa. Bəli. Demək, Fazıl Rəhmat Oroz cənabları idi. Demək, dəsturumuzun həm yakun ilazələri ilə barışdan əvvəl Hayatullah Cəmşidi cənabları ilə ötəmiz. Sonki telefon qılıçımız. Cəmşidi cənabları, mənə tinglovçularını həm eşitdiniz, fikirlərini həm gördünüz. Balx vilayətindən siz nisbətən tinç. Siz nə deyə biləsiniz bu haqda? Qısqaça fikrinizi biz bilən ortaqlaşsanız. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salam sizga va salam tamom shunohandalarizga va tamom hamkorlarizga. Va dar xos me bo'ad aytsam ki men o'z Qoryo bo'latidan Qaysor ulusvolisidan va Chorshanbe qariyasidan man va joyi ki Chorshanbe joyi ki Rahmat sohib o'shirdan amaliyotni shuru qildilar va pishrab qildilar va banamoyondagi az tamom mardum qariya Chorshanbedan bizlar bu harakatdan ko'p xusholmiz va ko'p e'tiborimiz davlatga ko'p bo'libdi va bizlar umidvormizki inshaalloh shu faoliyatlar idoma etsin va inshaalloh bizlarga bir amnu amon barqaror bo'lsin. Baxtini nima aytsamki sizga bu holatda davom bergan amniyat barqaror qilinishidan boyat davlat mardumni o'zidan qilsin. Mardumga e'timodlarini jalb qilsin, mardumga ko'mak qilsin va tamom mutaxallisiniki chi davlati bo'lsin va chi mulki bo'lsin va chi dushman bo'lsin ularni qo'llarini ko'zo qilsinlar va bu mardumni o'zidan qilib ma'nosi nimadi va hamchinon qariyalarni bo'ladi o'zlaridan qilsin va xotiriki davlat hamisha uch tapaydigan rahbarsoy safar qildilar o'sha ahlaga ammo mutaassifona ba'd az barg'ashlariga past vaziyat o'sha qarorga erishgan ammo bahotiri buki qariyalar bozorlar va tamom o'sha joyi budubosh mardum ulardan emas edilar faqat bular qat sarak davom edilar va har vaqti bular past barg'ash qiladilar mardum past va o'sha vaziyat va tamom narsa o'sha vaqtiga past rahmat Jamshidiy janoblari edi. Demak, vaqtimizning oz bo'lgani uchun sizdan uzr so'rab qo'yamiz. Eslatib o'taman, siz Londondan BBC to'lqinlarida Facebook safasida to'g'ridan to'g'ri dasturimizni tomosha qilyapmiz. Demak, Facebook safasiga ham fikr qoldirgan Zaynullo Sharifi, Hoji Umid Afg'on, Muhammad Ma'ruf Sohi va shunga o'xshash ismlar ko'p, Ali Tanho, Najibulla Farobi, Hoji Muhammad Xalifazoda, bularning hammasi fikr qoldirgan va ularning aksariyati esa Afg'onistonda oddiy talafot oddiy aholi talafotini qanday oldini olish haqida fikr bildirganlar va shunga o'xshash Afg'onistondagi so'nggi vaziyat haqida fikr bildirganlar. Demak, ularga ham katta rahmat deymiz. Ayni to'lqinlarda va shunga o'xshash Facebook safamiz orqali kelasi kunlarda uchrashguncha siz bilan xayrlashib qolaman. Sog' omon bo'ling, oqshomingiz xayrli qolsin.